Assalomu alaykum aziz obunachilar. Kanalimga xush kelibsiz. Kanalimda sizlar yana bir bor g'oyibona uchrashtirgandan xursandman. Aziz obunachilar, musofirdagilar assalomu ota-onasining bag'riga yetib olsin degan holatda avtomashinalar ko'rsatishni boshlaymiz. Aziz yurtdoshlar, musofirdagilarni o'zingiz duo qilib turinglar, assalomu ota-onasining bag'riga yetib olsin. Aka-opa singillarimiz hammasi juda ko'pchilik qiynalib musofir yurda yurishdi-kan. Duo qilib yuringlar aziz yurtdoshlar, musofirdagilar assalomu ota-onasining bag'riga yetib olsin degan holatda videoroligimizni boshlaymiz. Birinchilardan bo'lib Qo'qon avtomashinalari, Samarqand va 12 viloyat avtomashinalarini sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Cho'ntak bob bo'lgan arzon avtomashinalar. Agar videolarimizni birinchilardan bo'lib kuzatib bormoqchi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, birinchilardan bo'lib kuzatib borasiz. Qaramasa videomizni boshlaymiz. Bitta-bitta like bosib gumurlatib borasizlar aziz yurtdoshlar. Birinchilardan bo'lib Nexus 3 avtomashinasini taqdim etamiz. Avtomashinamiz ikkinchi pozitsiya mexanika korobka avtomashina. Bosib o'tgan masofasi 36 ming km bosib o'tgan. Yoqilgisi benzin, gaz o'rnatilmagan avtomashinaga. Kraskasi bo'yicha ma'lumot bizga berilmagan avtomashinani. Toshkentda avtomashina esa ekan, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 7600 dollar kelishamiz kam bor deyshapti. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 98-306-19-76. Egalariga bog'lanib, biz bilmagan ma'lumotlar bilib, avtomashinani ko'rib chiqib, kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Davom etamiz aziz yurtdoshlar, keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi 2007-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, holati yaxshi, Damas kraskasi bor deyilyapti, qanchalik bo'yicha ma'lumot yo'q bizda. Yoqilgisi benzin, metan gazi bor, nechtalar bo'yicha ma'lumot yo'q. Andijonda avtomashina sekin, avtomashinaga yangi balon qo'yilgan, hadoylari qilingan. Motorda rasotiyo avtomashina polishi hol qilingan. Narxiga kelganimizda narxi 4400 dollar kelishamiz kam bor deyishyapti. Xo'p, murojaat uchun telefon raqamlar 99-908-0640. Egalariga bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Rentor avtomashinasi, 1 yevro deyilyapti avtomashina. 2015-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Holati yaxshi, polisha xol qilingan, hadoylari yaxshi, yangi balon qo'yilgan, sagadisiga qo'yilgan ekan avtomashinaga. Xo'p, yoqilgisi benzin, metan gazi bor avtomashinada. Xo'p, bosib o'tgan masofasi 185 ming km bosib o'tgan. Narxiga kelganda narxi 8700 dollar kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Toshkentda avtomashinasi ekan. Egalariga bog'langan holatda, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Murojaatchi telefon raqamlarimiz 90381-0202. Egalariga bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi, 2009-yil ishlab chiqarilgan avtomashina Matiz. Mexanika korobka bosib o'tgan masofasi 255 ming km bosib o'tgan. Kraskasi bo'yicha bizga ma'lumot berilmagan aziz yurtdoshlar. Bosib o'tgan masofasi 255 ming km bosib o'tgan. Yiliga qaraganda avtomashina hech qancha yurmagan. Polisha hol qilingan, hadoylab qilingan, yangi bo'lib o'rnatilgan avtomashinaga motorda ruxsat yo'q. Toshkentda avtomashina esa narxi 3800 dollar kelishamiz deyishyapti. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 97-719-67-40. Egalariga bog'lanib, kelishgan holatda hardi sotib olishingiz mumkin. Next week avtomashinasi hali yaxshi saqlanib turilgan avtomashinaga bosib o'tgan masofasi 320 ming km bosib o'tgan. Yiliga qaraganda hech qancha yurmagan avtomashina. Yoqilgisi benzin, gaz o'rnatilmagan avtomashinaga Toshkentda avtomashinasi ekan. Hadoylar qilingan, polisha hol qilingan, motorda ruxsat yo'q avtomashinamiz. Yaxshi qarab yurilgan avtomashina ekan. Narxi 5000 dollar kelishamiz deyishyapti. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99-019-1949. Egalariga bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Lacetti avtomashinasidan taqdim etamiz. 1.8 motor, 2-chi pozitsiya avtomashinamiz 2010-yil ishlab chiqarilgan. Bosib o'tgan masofasi 295 ming km bosib o'tgan.
Kraskasi toza deyilyapti. Yetnom-yetnom qilinmagan avtomashinamiz holatda yaxshi, yoqilgisi benzin metan gazi o'rnatilgan. Nechala bo'yicha ma'lumot berilmagan bizga aziz yurtdoshlar. Andijonda avtomashinasi ekan. Poli chuqur qilingan, xadovilar yaxshi avtomashinan, motorda rasot yo'q. Narxi 7500 dollar kelishamiz kam bor deyishyapti. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 91-609-70-77 egalariga bog'lanib, bemalol biz bilmagan ma'lumotlar bilan avtomashinani kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi. Bu 2008-yil ishlab chiqarilgan, xadovilari yaxshi, avtomashina yaxshi saqlangan ekan. Polichi qul qilingan avtomashinaga bosib o'tgan masofasi 343 000 km bosib o'tgan. Yoqilgisi benzin, metan gaz o'rnatilgan, 100 talik metan gaz bor ekan avtomashinamiz. Toshkentda avtomashinasi ekan, motorda rasod yo'q. Xo'p, narxiga keldingiz, narxi 4900 dollar kelishamiz kam bor deyishyapti. Kraskasi bor yo'qli bo'yicha bizda ma'lumot berilmagan. Egalariga bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 93-583-03-84. Egalariga bog'lanishingiz mumkin bemalol. Keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi. 2010-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Bosib o'tgan masofasi 461 000 km bosib o'tgan mexanik korobka avtomashina. Benzin, metan gazi bor avtomashinada. Andijonda avtomashinasi ekan, variantki yo'q deyilyapti. Narxi 5400 dollar kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti aziz yurtdoshlar. Bulichi xul qilingan, xadovilar qilingan avtomashinada motorda rasot yo'q. Xo'p, murojaat uchun telefon raqamlarimiz 93-784-00-04 egalariga bog'lanib, kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Uzavto narx kanalidan desangiz, chegirma qilib berishadi. Keyingi avtomashinamiz Matiz avtomashinasi. 2013-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, mexanik korobka. Bosib o'tgan masofasi 260 000 km bosib o'tgan, xadovilari yaxshi, polichi xul qilingan, motorda rasot yo'q. Avtomashinaga yangi balon o'rnatilgan ekan, mexanik korobka ekan. Yoqilgisi benzin, gaz o'rnatilmagan avtomashinamizga Toshkentda avtomashinasi ekan. Narxiga keldingimsa, narxi 4200 dollar kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Egalariga bog'lanish uchun telefon raqamlarimiz 90-50-40-44 egalariga bog'lanishingiz mumkin. Uzavto narx kanalidan desangiz, chegirmalar qilib berishadi ekan aziz yurtdoshlar. Davom etamiz. Keyingi avtomashina Spark avtomashinasi. 2020-yil ishlab chiqarilgan avtomashina, hali yiliga yetmagan avtomashina, 4-chi podessa. Xadovilari yaxshi, bosib o'tgan masofasi bo'yicha bizga ma'lumot berilmagan. Hali avtomashinamizga nomer qadalmagan, qo'ygan joyda mashina turibdi avtomashinamiz. Xo'p, bosib o'tgan masofasi bo'yicha ma'lumot yo'q. Toshkentda avtomashinasi ekan. Olasiz, o'zingizni nomer qo'yib minib ketaverasiz deb aytib o'tishyapti. Xo'p, narxiga keldingiz, narx 8600 dollar kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 90-024-00-43 egalariga bog'lanib, kelishgan holatda sotib olishingiz mumkin. Uzavto narx kanalidan desangiz, 20 lar qilib berishadi. Keyingi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi. 2011-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Bosib o'tgan masofasi 175 000 km bosib o'tgan. Xadovilari yaxshi, polichi xol qilingan, motorda rasot yo'q avtomashinada. Yoqilgisi benzin, metan gazi o'rnatilgan avtomashinaga qayerda mashinasini desangiz, Toshkentda avtomashinasi ekan. Narxiga keldingiz, narxi 6200 dollar kelishamiz kami bor deb aytib o'tishyapti. Avtomashinaga Malibu rol o'rnatilgan ekan. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 93-528-92-16 egalariga bog'lanib, kelishgan holatda avtomashinani sotib olishingiz mumkin. Uzavto narx kanalidan esangiz 20 lar qilib berishadi. Keyingi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinasi. 2006-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Bosib o'tgan masofasi 360 000 km bosib o'tgan, yiliga qaraganda hech qancha yurmagan avtomashinamiz. Yoqilgisi benzin, metan gaz o'rnatilgan, nechala bo'yicha ma'lumot berilmagan bizga.
Xo'p, kraskasiga kelganimizda, kraskasi ma'lumot berilmagan, bizga bor deb aytib o'tilgan, lekin aynan qancha borligi bizda ma'lumot yo'q. Motor darasi yo'q, poli chexol qilingan, qadovoylari yaxshi avtomashinadan. Narxi 4100 dollar kelishamiz deyapti. Farg'onadan avtomashinasi ekan. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 360 0059. Keyingi avtomashinam Gentra avtomashinasi 1 yevro deb aytib o'tishyapti. 2015 yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz ekan. Hadovoylari yaxshi, poli chexol qilingan, motor darasi yo'q. Bosib o'tgan masofasi 116 000 km bosib o'tgan ekan avtomashinamiz. Yoqilg'isi benzin, metan gazi bor, 100 talik. 4 pakalinali avtomashinamiz yoqilg'isi gazi. Xo'p, narxiga kelganimizda narxi 9000 dollar kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Toshkent avtomashinasi ekan. Variantga bor ekan avtomashinamiz. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 870 76 77. Egalariga bog'lanib, Uzavtonar kanalidan desin, chegirmalar qilib berishadi aziz yurtdoshlar. Keyingi avtomashinamiz esa Damas avtomashinasi. 2015 yil ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi bosib o'tgan masofasi 134 000 km bosib o'tgan. Yoqilg'isi benzin, metan gaz o'rnatilgan ekan avtomashinamizga. Bosib o'tgan masofasi 134 000 dedik aziz yurtdoshlar. Kraskasi to'liq toza deb aytib o'tyapti. Xo'p. Andijonda avtomashinasi ekan, narxiga kelganimizda narxi 6200 dollar kelishamiz kam bor deyapti. Poli chexol qilingan ekan avtomashinamizga, motorda ruxsat yo'q, yangi bo'lib o'rnatilgan ekan. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 97 770 770 77 99. Egalariga bog'lanib, Uzavtonar kanalidan desangiz, ozgina chegirmalar bor. Davom etamiz. Keyingi avtomashina Nexia 2 avtomashinasi, Sunto motor avtomashinamiz. 2015 yil ishlab chiqarilgan avtomashina, hadovoylari yaxshi, yangi bo'lib o'rnatilgan, balon halash chiqincha yurilmagan deb aytib o'tishyapti. Poli chexol qilingan, motor darasati yo'q. Bosib o'tgan masofasi 114 000 km bosib o'tgan. Kraskasi bor deyilyapti, ozgina joylarda bor ekan avtomashinadan. Xo'p, pitno bor ekan. Yoqilg'isi benzin, metan gazi o'rnatilgan avtomashinaga Andijonda avtomashinasi ekan, mexanika korobka. Narxi 5000 dollar kelishamiz kam bor deb aytib o'tishyapti. Murojaat uchun telefon raqamlari 90 211 30 04. Egalariga bog'lanib, Uzavtonar kanalidan chegirmalar bor.